Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Urganch shahrida, Aeroportskida, Urganch City'da 5 qavatli toza qurilgan domimizni 3-qavatında 60 kvadratli 2 xona sotib qo'yildi. Korobka holda, arzon narxda. Birgalikda ko'rib o'tsak. Desk plashatkamiz, parkovочный местamiz bor. Saychan bilan donishaveramiz, ketdik. Yurtdoshlar 3-qavatga keldik. Aytib o'tganim 5 qavatli domimizni 3-qavatında 4 xonadan tushgan ekan. 2 xona 60 kvadratli podezlarimiz shinning ko'rinishda, общем chiroyli remontdan chiqqan. Oyoq teglarimiz mramordan, lestnitsalarimiz, eshigimiz ham yaxshi damir eshikdan qo'yilgan. Esa bismillahda video obzorimizni birgalikda danışib chiqaveramiz. Giravesh koridorimiz shinning keng tushgan, uzun tushgan ekan. To'g'rimizda katta zol tushgan, bu yonimizda spalni, bu yon tarafimizda kuxnya, sanuzel va ochiq balkon. 3-qavatda yurtdoshlar. Tak, bir yerimiz sanuzel bo'ladi. Kanalizatsiya trubalar tushgan. Suvlar kelib turibdi. Shotchikimiz ham qo'yilgan ekan. Bu yon tarafimiz kuxnya. Bu yonimiz ochiq balkon. Bu yan taraflarını atizatib düzeltip yaptılar. Shpakulovkadan chiqib tayyor turibdi. Oyoq deyimiz stechka bo'lgan 100%. Podmayak. Bu yan tarafimiz spalni. Bu yan tarafimiz katta zal. 60 kvadratlı 2 xona. 3-qavatda Urganch City Aeroportskida. Bahasına keladigan bo'lsak 350 million so'm yurtdoshlar. Sizlarga kelishib beriladi. Ekrandagi nomerlarga chiqaverasizlar. Sog' omon bo'linglar, ishlaringizga omad.